Joriyning 17-18 may kunlari Buxoroda ayol salomatligi, ko'krak bezi va bachadon saratoni profilaktikasi va skriningi mavzusida 20-chi xalqaro ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Dastlab shu haqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, butun dunyoda har yili 530 mingdan ortiq ayolda bachadon bo'yni saratoni xastaligi ilk bor aniqlanadi va shundan 190 ming nafari halok bo'ladi. Dunyoda bo'layotgani kabi O'zbekistonda ham bachadon bo'yni saratoni ko'krak bezi saratonidan keyin ikkinchi o'rinda turadigan eng ko'p tarqalgan xastalikdan biri hisoblanadi. Buxoroda tashkil etilgan ayol salomatligi, ko'krak bezi va bachadon bo'yni saratoni profilaktikasi skrining mavzusidagi ilmiy amaliy anjumanda kasallikni oldini olish va uni davolashning zamonaviy usullari haqida o'zaro fikr almashildi. Fransiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Hindiston, Rossiya Federatsiyasi mamlakatlaridan mutaxassislarimiz bor va qolaversa mana respublikamizni yetakchi onkologlari bugun barchasi Buxoro viloyatida jamlashgan. Mutaxassislar ko'krak bezi va bachadon bo'yni saratoni skriningi, uning afzalliklari, kasallikni erta aniqlash va oldini olish borasidagi ilmiy izlanishlari va tajribalarini o'zaro o'rtoqlashishdi. Qolaversa, Buxoroda bu borada yetarli tajriba yaratilgani alohida ta'kidlandi. Xususan 2019 yilda O'zbekiston bo'yicha Buxoro viloyati birinchilardan bo'lib to'liq mama skrining bilan ta'minlanishi bu yo'nalishdagi kasalliklarni erta aniqlash imkonini bermoqda. Aniq tahlillarga ko'ra, Buxoroda mana shu oxirgi 2,5 yil ichida 220 mingta biz 45 yoshdan 65 yoshgacha bo'lgan ayollarimizni mama skrining ko'rigidan o'tkazdik. Shu paytda 14 mingga yaqin o'sma oldi holatlari aniqlandi va undan tashqari 573 ta ko'krak bezi saratoni bilan og'rigan bizning ayollarimiz o'zlari qaysi kali xabarlari yo'q bu narsadan bemorlarni biz aniqladik. 82% holatlarida kasallikni birinchi va ikkinchi bosqichlarda ro'yxatga olinib, davolash va ularni sog'lomlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Anjumanning ikkinchi amaliyot kunida esa mahalliy va xorijlik onkologlar ishtirokida operatsiya ishlari bajarildi. Operatsiyalarni barcha mutaxassislar onlayn kuzatib, tajriba almashinuvi tashkil etildi. Bunaqa miqyosdagi ekspertlarni O'zbekistonga birinchi kelishi. Hozir mana ikkita bemorda kolposkopiya o'tkazishni mahorat dars qilib ko'rsatib beriladi. Yana saraton oldi kasalliklarni shu issiqlik bilan davolash, termoablyator deymiz. Mana shu bilan davolash ham bular shu o'zini olib kelgan uskunasi, mulyajda shuni ko'rsatib nima qilishadi. Anjuman so'ngida bir qator manfaatli kelishuvlar asosida xalqaro hamkorlik hujjatlari imzolandi.